Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Xo'p, buldozer sotib oldingiz. Aha. Aynan mana STTdan. Nimaga aynan buldozer sotib oldingiz? Bizga shu sohamiz shu baliqchilik, shu baliq havzalarini remont qilishga kerak bo'ladi болотный buldozer. Baliq noslik uchun siz buldozer sotib Shu oldingiz. sohamiz shu. Qaysi viloyatga ketadi endi bu? Xorazmga. Xorazmda. Xorazmda ish yuritasiz. Ha, shunaqa. Ha? Zo'r. Mana buldozerimiz hozir Xorazmga qarab yo'l oladi va Shantui brendi o'sha yerda o'z faoliyatini davom ettiradi. Nimaga aynan STTni tanladingiz? Yaxshi ekan, texnikalar tayyor turibdi shu yerda, tez bitadi keyin ish. Nimaga aynan Shantui brendini tanladingiz? Shu yaxshi ekanda, ilgaridan bir Shantuyni maqtashgandi. Endi sotuv ofisimiz, sotuv bo'limidagi mana xodimlarimiz qanaqa sizga xizmat ko'rsatdi? Yaxshi, zo'r, qulay. Azamat akadan qanaqa Gap yo'q Azamat akaga. Zo'r. STTga murojaat qiling. Biza har doim maxsus texnikani sizga xohlagan katta hajmdami, kichkina hajmdami, xohlaganingizni sizga yetkazib bera olamiz. Sizga rahmat. Sizlarga oq yo'l tilaymiz. Rahmat. Bizani kuzatib boringlar. Bundan ham qiziq ma'lumotlarni bundan keyingi videolarda qo'yib boramiz.